Hammaga salom. O'tgan darsimizda sizlar bilan talabalarni o'sha spiskasini kiritib, o'chirib, o'zgartirish funksiyasini bajarib ko'rgandik. Endi muammo shundaki, uni obnovit qilsak, bu informatsiya o'chib ketardi. Endi sizlar bilan local storage va session storage'ni ushbu darsimizda o'tamiz. Local storage bilan session storage'ni mana shu Chrome Google Chrome'da ishlaydi asosiy. Ya'ni mana shu brauzerda o'chirib yoqqanimizda va mana bu stransiyani obnovit qilganimizda ham storage'da saqlab qo'ysak, u storage degan narsada o'chib ketmaydi. Xo'p, mana bu yerda mana shu chizilgan bo'lsak, application menyusiga kirsak, mana bu yerda storage, ikki xil storage bor. Local storage turibdi, session storage turibdi. Session storage bizdan aytdi key value deyiladi, local storage ham key value deyiladi. Ya'ni mana bu yerda ключ, mana bu compile session degan ключni ichida 1 degan nomer turibdi. Keyin compile user id deydi, mana shu informatsiya turibdi. Hosillar bilan endi mana shu informatsiyalarni ya'ni mana bu yerda ikkita spiska bo'lsa, o'sha spiskani yangi endi yaratib turib, mana shuni ichiga qo'yamiz. Keyin nimani stransiyani saqlaymiz. Ya'ni stransiyani obnovit qilganimizda ham mana shu informatsiyalar o'chib ketmaydi. Xo'p, buning uchun birinchidan local storage chiqib turib, mana shu yerda o'zida bir sinab ko'raylik. Local storage nuqta set item. Turib, keyda birinchi yozardik, to'g'rimi? Mana bu yerga kalit desek, verkul qilib yuz qilaylik, enterni bossak, shu yerga yangi item, yangi narsani kiritdik local storage'ga. Mana bu yerda e'tibor bersak, local storage'ga kirsak, mana yerda kalit turibdi, uni ichida yuz turibdi. Mana bu yerda ham endi session storage set item turib test qilaylik. Bu yerga endi salom degan yozuvni kiritib ko'ramiz. Application'ga kirib, session storage kirsak, test ichida salom turibdi. Endi uni ichidagi narsani olish uchun mana local storage'da compile session'ni ichidagi narsani olmoqchi bo'lsam, set item biz endi get item ishlatamiz. Local storage get item bir kalitni nomi bir chiqdi. Endi u kalitni yozib ko'raylik. Kalit nomiga kalit degan yozildi. Sek haligi kiritgan yuzimiz chiqyapti mana bu yerda. Va local storage turib remove item bor. O'shani kalit nomini yozsak, o'sha kalit ichidagi narsani o'chirib tashlaydi. Hozir kalit yozaylik. Keyin qaytadan get item kalit qilsak, 0. Ya'ni mana bu yerda turgan kalit mana hozir ko'rdan o'chib ketdi mana bu yerda. Session storage ham xuddi shunaqa. Remove item bilan get item ishlatsa bo'ladi. Keyin e'tibor beradigan jihatimiz shundaki, hozir bu yerda set item qilib turib, ichiga sifr yozdik, text yozdik. Endi shundaki muammo, mana bu yerda massiv yoza olmaymiz yoki mana bu obyektni yoza olmaymiz. Misol uchun hozir shu yerda let data teng massiv turib, uni ichida hozir bizni studentlarimizni hozir shunday qilaylik, studentlar qilaylik, shu yerda let data teng studentlar turib, datani ichida endi 3 ta student kirdi. Endi shu datani biz mana bu formatda to'g'ri kelmayin local storage set item studentlar turib data yuraydida qanaqa qanday formatda kirganini ko'ramiz. Mana yerda ko'rasizlar, object. Endi buni bitta yo'li, chunki mana bu massivni qabul qilmaydida bu narsa, buni bitta yo'li bor. Mana bu yerda set item qilayotganda json qilamiz nuqta stringify data hostni yopamiz.
Ya'ni bu degani, mana bu datamizni massiv, uning ichida obyektlar bor. Uni string formatiga keltirib turib, keyin o'sha studentlar local storage-ga solib qo'yadi. Tekshirib ko'ramiz. Mana. Ko'rasizmi? Mana shu stringify-ni tufayli biz kirita oldik. Ya'ni shu yerda o'zda JSON nuqta stringify qilib ko'raylik data. Ko'rasizmi? Boshiga qo'shimcha qo'shib qo'yapti. Ya'ni bu mana shu ikkita boshdagi mana bu yerda boshlanyapti, tugayapti. Shundan tashqariga undan tashqari uning ichida nima turibdi? Massiv, keyin obyekt turibdi. Massivda ichida obyektlar bor. Mana shu barcha informatsiyani qo'shimcha olib qo'ydi degani xolos. Keyin qo'shimcha ichiga olgandan keyin hozir buni let string data qilib JSON stringify qilib boshqatdan qilaylik. Data. Endi string datani ko'rsak, qo'shimcha ichiga olib qo'ygan massiv, uning ichida obyekt bor. Endi uni string qilib turib local storage-ga qo'ydik. Olayotganda endi olayotganda esa let extract data qilaylik. JSON nuqta parsni ishlatamiz. String data qilsak qo'shimchadan olingan massiv ichida obyekt informatsiyani parse qo'shimchadan olib tashlab turib o'ziga asli holatiga qaytarib beradi. Asli holati extract data ichida saqladik. Endi shuni extract datani qayta ko'rsak, extract data ichiga kirsak, mana bu asli holatiga qaytdi. Mana shu usulni hozir biz sizlar bilan ishlatib ko'ramiz. Proyektga kiradigan bo'lsak, hozir shu yerda yangi funksiya yaratadik. Function update storage. Turib, uni ichiga endi if turib birinchi studentlar massivi pustoy bo'lsa length turib mana bu yerda test qilsak length 0 bo'lsa ya'ni studentlar massivi pustoy bo'lsa mana shu if skobkasiga kiradi yoki bo'lmasam studentlarning ichida elementlar soni 0 dan katta bo'lsa, ya'ni ichida eng kamida bitta element bo'lsa, degani local storage-ga qo'yib qo'yamiz. Ya hozir biz birinchi navbatda qiladigan ishimiz nimadan local storage-dan birinchi local storage-da ichida mana bu yerdagi local storage ichida studentlar bormi yo'qmi shuni tekshirishimiz kerak. Agar bo'lsa, uning ichidagi narsalarni olib, mana bu yerga print ichiga qo'yib qo'yamiz. Fetch storage qilaylik, update emas, fetch from storage qilaylik. Shunda let data thing local storage get item studentlar if data studentlar nimasini kalitini ishlatdik local storage'da studentlar nimada studentlar olib kelyapmiz agar o'sha ichida data bo'lsa birorta informatsiya bo'lsa data thing dot json parse data va studentlar teng data. Shu yerda hozir ikkita liniyani yana ham ixchamroq qiladigan bo'lsak, nomimizga kerak emas. Mana shunday qilsak yana ham ixchamroq bo'ladi. Ya'ni agar local storage'da olgan narsalarimiz ichida pustoy bo'lmasa, uni parse qilib olamiz, ya'ni qo'shimchalarni olib tashlab turib, studentlarni tashlab qo'yamiz. Fetch from storage bo'ldi endi function insert into storage
Deyda, endi hozir biz mana bu yerda chiqarib oldik. Endi kiritishni ham, ya'ni mana bu yerga yangi student kiritganimizda yoki mana bu yerda o'zgartirsak, uni ham mana shu yerga yangilab qo'yish kerak-da. O'sha yangilaydigan obnovit qiladigan mana shu funksiyani qo'yamiz. Endi bunda наоборот teskarisi. Olish bas, ichkariga mana shu storage-ga qo'yishni kodini yozamiz. Local storage set item turib studentlar mana bu yerda nima qilardik? JSON stringify. Stringify studentlar. Studentlar. Ana endi studentlar massivini text formatiga o'zgartirib студентлар local storage-ga kiritib qo'ydik. Ana, saqlanib qolamizda. Keyin hozir buni funksiyani endi kerak joyga o'zib qo'yib qo'ysak, ishlaveradi. Endi hozir jQuery-da shunaqa kod bor. Ya'ni mana u stranitsani boshida obnovit qilgandan keyin mana hamma elementlarni chizib chiqadi. Undan keyin страница tayyor bo'lganda, ya'ni tayyor o'sha elementlar tizib bo'lganda, kod yurgizsak bo'ladi, yana o'shani ishlatib ko'ramiz. Uning uchun dollar kost ichida dokument, dokument kostdan keyin ready. Qovus ochamiz function. Yana qovus ochamiz. Functionni bekitib bo'lgandan keyin skobka ochamizda. Skobka tugaganda qovus ham yopiladi, ko'rsatib aytib olasizlar. Shu yerga hozirchalik alert qilib tayyor qilaylik. Ana. Shu yerga chiqgan jarayonni tekshirib ko'ramiz. Ya'ni mana shu funksiyamiz skobka ochiladi-ku. Mana shu stranitsa chizib bo'lgandan keyin tayyor ekranga chiqadi. Keyin tayyor bo'lgandan keyin bizga nima qilish kerak? Fetch from storage. Mana shu storage-dagi elementlarni olib kelib turib, mana bu studentlar massiga yangilab qo'yish kerak, mana bu massivni. Hozir bizda storage-imizda turibdi mana bu yerda, studentlar turibdi uni. Ikkita student bor. Hozir endi shunda mana bu yerga document ready degan joyiga fetch from storage qo'ysak, bo'lgan undan keyingi joyga qo'yaylik. Birinchi fetch from storage qiladi, keyin tayyor deydi. Saqlanib qilib tekshirib ko'ramiz. Tayyor bo'ldi. Xo'p, endi shu yerda studentlar desek, mana ko'rasizlar. Mana bu yerda 3 ta student, ikkinchisi birinchisi o'chirib tashlagan ekanmiz. 2 ta student shu studentlar ichiga tushdi. Agar mana uni olib tashlasak, komentariyni olib tashlaylik. Ya'ni bajarmaydi-da mana bu yerda komentariy qo'yib qo'ydik, bajarmaydi. Tayyorda-da endi studentlar desek, ichida pustoy ko'rasizlar. Bu degani mana funksiyamiz vizib bo'lmadi. Yana joyga qo'yib qo'yamiz, vizib qilamiz. Vizib bo'lganda nima bo'lyapti? Studentlar local storage-ni olib kelib turib, mana bu studentlar massivini mana bu yerda massivda ustida yangilayapti. Local storage-ni olib kelib turib, qo'shtirnoqni olib tashlab turib, JSON formatda yana joyiga olib qo'yapti. Degani. Endi hozir biz mana bu yerda uni endi bizga pak kerak emas. Endi hozir keyingi qiladigan ishimiz nima? Birinchi o'chirda local storage-ni olib keldik. Studentlar qilib chiqarganimizda 3 ta student chiqdi. Keyin endi nima qilishimiz kerak? Ekranga chiqarib qo'yishimiz kerak. Mana bu yerda print all studentni yana vizif qo'ysak, ekranga hamma studentlarni vizif qo'yadi. Saqlanib qolamiz va tekshirib ko'ramiz. Ishlasin ish qilib. Update qilsak, mana bu yerda chiqdi. Chiqdi-da, ikkinchi nomimiz elementimiz chiqmadi. Properties no. Shu yerda qani studentlar. Ko'rdik. Bu yerda boshqacha
print single student ichida field ichida 0 chiqyapti. Field. Bu yerda ошибка bor ekan. Так, hozir kiramiz. Этого персонажа на берде 0-чи хона яхши турибди. Яъни 0-чи хонадаги нодер чиқди экранга. Кейин 1-чи хонада нима турибди? 0 турибди. Ўчиб ташлаганимизда нима бўлганди? Empty mana 0 бас, empty ҳолатда турган эди. Энди шу ерда ўчириб ташлаганлиги учун мана бу ерда объект бўлиш керак эди. Ўчиб ташлаган умуман мана хона умуман бўлмаслиги керак. Delete қилиб ўчирганимизда delete студентлар биринчи хона қилганимизда яна бошқатдан студентлар қилдик. Кўрасизмами, empty турибди ҳозир. А мана local storage'дан чиққанда 0 бўлиб қолган экан. Энди шу ерда мана бу print single student ичидаги шу ерда биринчи print all student функциясы вызов қолган, кейин унинг ичида single student бўлган. Шунинг ичида биз ҳозир conditional qilib turib tekshirib ko'ramiz. Obyekt bormi yo'qmi? Obyekt bo'lsa chiqaradi, bo'lmasa keyingisiga o'tib ketadigan shartni qo'yib qo'ysak, kodimiz без ошибки ishlaydi. Mana yerda print all studentlar bo'lsa, endi shu yerda shunday qilamizki, agar studentlar index bo'lsa, ya'ni mana shu xonadagi har bir xonadagi student obyekti bo'lsa, ekranga chiqarsin. Tushunarli bo'ldi. Saqlanib qolamiz. Va boshqa yerdan yurgizib ko'ramiz. Mana endi xatosiz bo'ldi. Endi hozir muammo yana bitta muammoimiz bor. Yangi student kelganda yangi saqladik. Obnovit qilsak ham endi hozir eski holatiga yana qaytib qoladi. Chunki yangi kiritganimizdan keyin uni local storage saqlamayapti-da. Mana bu yerda o'zgartir ham ko'raylik-da. Kominlarni keyin qilaylik, o'zgartir. Shunda o'zgargandan keyin obnovit qilsak ham chunki o'zgartirganimizda yangi kiritganimizda ham yangi holatini local storage ga tashlab qo'yish kerak. Endi sizlar bilan hozir yaratgan funksiyamizni shu yerda insert into storage ni ikkita joyga qo'yishimiz kerak. Birinchi joyimiz yangi student kiritganimizda mana bu yerda yangi talaba. Endi push qildik, push qilganimizdan keyin сразу shu yerga insert into storage qo'yamiz. Buni ham local storage'ga ham kiritib qo'ydi degani. Va o'zgartirilgan joyga ham mana shu yerga insert into storage qilib qo'ysak, bu insert into storage'imiz nimalar ekan? Hozirgi studentlar mana shu o'zgaruvchini, ya'ni massivni string text holatiga o'zgartirib turib, local storage'ga set item studentlar kaliti ichiga tushyapti degani. Saqlab qildik. Tekshirib ko'ramiz. Mana shu yerda hozir birinchi nomerni o'zgartirib ko'raylik. 222 o'zgartirdik. Obnovit qilsak, mana o'zgargan holat turibdi. Xo'p. Shu yerga yangi student kiritamiz. Hamid telefoni 24 armiyaga bormagan. Saqla. 4-chi ichiga tushdimi? Endi shu yerda obnovit qilsak, Hamid ham turibdi mana. Hamidimiz joyida turibdi. O'chib ketgani yo'q. O'zgartiramiz shu yerda. Armiyaga borganmi? Ha. O'zgartirdik. Obnovit qilamiz va joyida turibdi informatsiyamiz. Local storage'ga kirib ko'rsak, bu yerda joyida turibdi. Endi session storage bilan local storage farqi shundaki, hozir shu yerda brauzerda X qilib yana mana shu faylni kirsak
Şurada. Mana shu stranicani ochsak, mana shu informatsiya turaveradi degan. Session storage da esa-chi? Mana shu session storage da esa mana shu joyga kiritsak, masalan, chunki test salon turibdi. Hozir buni oldin kiritganimiz eslaringizda bo'lsa, X qilib turib, qaytadan mana shu Chrome'ga kirsak, buni o'chib ketadi degan. Chunki bu session bir martalik, mana shu okno ochgan, qanchalik ochiq tursa, shuncha vaqtda turadi degan. O'chirib turib, oknoni bekitib turib, boshqadan kirsak, mana session o'chib ketadi hammasi. A local storage bo'lsa, turaveradi. Oknoni bekitib turib, qayta ochsak ham local storage turaveradi. Farq shunda. Xo'p, shu darsimiz bilan mana shu proyektni ham qildik. Local bilan session storage'ni ham ishlatib ko'rdik. E'tibor bersalaring, biz bitta stranica ichida yangi element kiritdik. Mana shu yerda yangi element bossak, birorta yozsak, nima bo'ldi? Shu yerda yangi, mana shu yerda tablitsa ichiga yangi narsa qo'shildi. O'chirsak ham ichidagi narsa o'chib ketdi. O'zgartirsak, o'sha joyda o'zgardi. Keyinchalik mana bu darsimiz shu tugab boryapti. Keyinchalik frontend React frameworkni o'rganuvchilar mana shu yaxshi bir mashq bo'ladigan umiddaman, chunki Reactda ham xuddi shunga o'xshagan dinamikki bitta stranica ichida dinamikki elementlarni qo'shib, ayirib, o'chirib, kerak joydan o'chirib, kerak joyga qo'shib, shu ishlar juda ham ko'p bo'ladi React frameworkda. React framework boshlovchilar uchun bu ancha yordam tegadi degan umiddaman. Qolaversa React frameworkda ham mana shu local storage, session storage juda ham ko'p ishlatiladi. Shunda ham bir yaxshigina praktika bo'ldi deb o'ylayman. Savollar bo'lsa, kommentariy bemalol qoldiringlar. Mana endi sizlar bilan bemalol obyekt bilan massivni ko'rib chiqdik. Uni mana shu front, mana shu HTML ichida qanday ishlashini ko'rib chiqdik. Backendda ham xuddi shunaqa. Mana shu mana massiv bilan obyektlar ko'p keladi. Mana shu Reactda frameworkda ishlaydiganlar ham mana shu nima deydi, massiv bilan studentlar chiqdiki, mana shu massiv ichidan elementni o'zgartirib, elementni o'chirib, obyektni ichidagi narsani o'zgartirib, o'chirib, yangi narsa kiritib, shu narsa juda ham ko'p keladi React o'quvchilar uchun. Yordamingiz tegan bo'lsa, xursandmiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.